Salom, qizlarjonlar. Bugungi zakazlarimiz bilan tanishtiraman sizlarni. Bu katalog Faberlic. Yangi katalogimiz kelgan. Keyin endi zakazlarimiz bilan bitta-bitta tanishtiraman. Mana bu uyga средство larimiz kelgan. Bu vannamiz uchun. Mana. Так, mana vanna uchun. Так, vannalarimiz tozalab beradi, kafelarimiz tozalab beradi. Так, mana. Mana bu средство miz tualet uchun. Для очищения туалета. Ёршик larini ham tozalab beradi, hidlari yo'q qiladi. Hammasi 500 mg bo'lishi kerak. 500 mgdan. Bu pollar uchun, kafellar uchun, pollar uchun tozalab hidlarini приятный qilib beradi. Так, plastik devorlar uchun. Средство для чистки духовок и плит. Bu plitalar uchun, duxovkalarimiz uchun, gaz plitalarimiz uchun, qozonlarimiz uchun, сковородка lar uchun mo'ljallangan средство larimiz. Mana to'rtta средство. Undan yana bitta средство miz bor. Bu kir yuvish uchun, dog'lar ketkazuvchi Faberlic Home пятновыводитель. Bu пятновыводитель imiz. Так, ishlab chiqarilayotgan joyi, buni Germaniyada ishlab chiqariladi mana. Сделано Germaniya mana. Germaniyani mahsulotlari, bilasizlar, zo'r bo'ladi. Bu пятновыводитель imiz. Так. Endi oyoqlar uchun krem, бальзам для ног и стоп, гладкие пяточки. Oyoqlaringizni silliq chaqaloqchalarnikidek qilib qo'yadi mana. Bu kattasi, buni maydasi ham bor. Endi oyoqlar uchun, qo'llar uchun, hammasi quruq joylarimiz uchun chiqarilgan, juda ham quruq terilar uchun chiqarilgan yangi воск, krem воск. Ochib ko'rsataman qanaqaligini. Qaranglar, qanaqa quyuq, asalga o'xshaydi, xuddi asaldek. Kremimiz. Hidi приятный, yaxshi. Так. Yana bitta krem omegalik. Omega 3, 6, 7, 9 tarkibida bor. 150 mg bo'ladi. Badanlarimizga oziqlantirib, yumshatib beradi. Mana bu красный перец разогревающий maska, qizdiruvchi maska, sochlarimiz yangi tolalar chiqarish uchun, sochlarimiz uchun, soch tolalarini mustahkamlab berish uchun maska. Так, bu отбеливающий зубной паста, oqartiruvchi, tishlarni oqartirib beradi. 75 mg bo'ladi. Ochamiz, ko'ramiz. Mana. Plus seriyasidan, Plus seriyasi, bilasizlar, juda ham foydali. Endi sizlarga kurkuma seriyasidan mana ikkita сыворотка kelgan. Vitaminli сыворотка. Mana bu yoqda даже yozilgan nimagaligini. Так, bu oqartirib, dog'larni ketqizib, vitamin C, B3 va E vitaminlari bor ekan, mana yozilgan. Защищает кожу от повреждений свободным радикал, способствует сокращению пигментации. Pigmentatsiyalaringizni kamaytirib beradi, oqartiradi va yuzlaring terini bir xilda qilib beradi, tekislab beradi. Keyin kollagenni ishlab chiqarishini ko'paytiradi. Mana shunaqa kurkuma krem oqartirib, betlaringni qariligidan oldini olib, yuzlaringni silliq qilib, zo'r qilib beradi. Bu kurkuma seriyasidan yana ikkita maskamiz kelgan. Yuzga oqartiruvchi effekti bor, mana deb yozilgan. Kurkuma seriyamiz. Keyin Ekspert seriyasidan ikkita krem kelgan. Bu ham oqartiruvchi, dog'larni ketqizuvchi kremlarimiz. Mana дневной krem, bu kunduzgi krem. Bu tungi krem. Tungi krem oqartirib beradi, dog'larni ketkazib beradi, kunduzgi himoya qiladi. SPF 50 bor, bemalol jazirama issiqda ham chiqib, surib chiqsalaring, himoya qilib beradi mana. Bu kunduzgi, mana SPF 50 yozilgan, 50 darajada ham degani himoya qilib beradi degani. Hozirgi qish havoda ham sursak bo'ladi, chunki dog'lari borlar ko'proq ishlatadi. Dog'larini ketqizib, yuzlarini oqartirib, chiroyli qilib beradi. Mana oqartiruvchi bu. Отбеливающий effekti bor. Так. Ana. Так, retinolli гель умывание si kelgan. Yuzlaringizni tozalab, qirtishlab tozalab beradi. Zo'r. Retinol вообще zo'r seriya chiqqan. Так, pomadalarimiz. Bu fuksiya rangida nima? Pomadamiz juda ham стойкий pomada. To'ylarga borsangiz, pomadam o'chib ketmadimi deb xijolat bo'lishingiz hojati yo'q. Turib beradi ketguningizcha to'ydan. Mana. Bu ishxonada ishda ishlaydiganlar ham mana bemalol juda. Judayam cho'tkachasi qulay cho'tkacha. Qilsam, kameramiz tiniq bo'lmayapti, ko'rsatolmayapti. Uzoqroq qilsam. Mana цвета fuksiya rangida. Bu pomada It's Collagen seriyasidan. Mana fokusimiz tiklandi. 3D filleri bor. Tak, buni ham ochib ko'rsataman. Mana qarang, qanaqa chiroyli. Kodi buni 41 154. Kimga kerak bo'lsa aytsalaring. Keyin tak, tonalniy основamiz kelgan. 8 soat действияsi bor. Niacinamid tarkibida bor. Niacinamid bu yuzimizda namligi ushlab turish uchun. Mana 8 soat turib beradi degan. ICU'dan yana yangiligimiz kelgan. Enzimli pudramiz yuzlarni tozalab, poralarimizni yopib berishgan. Mana qaranglar, qanaqa to'la banочкада bo'ladi, 75 gramm bo'ladi. Narxi 80 ming qizlar. Kimga kerak bo'lsa, yozaverasizlar, telefon qilasizlar, Telegramda yozsalaring. Zo'r. Tak, endi adrenalin seriyasidan erkaklarimiz uchun kichkina 35 milligramlik atirimiz, juda ham hidi zo'r. Shampunimiz, qaranglar, shampun gel, 3 в 1. Shampun gel, gel sifatida ishlatsa ham bo'ladi. Bu parfyumeriyani atirini, shampunni ishlatsalaring gel qilib, juda ham hidi, atir hidi urib turadi badandan. Krem для лица, yuz uchun krem, 7 tasi birda. Tak, mana bu dezodorant, sharikovый dezodorant o'zini. Tak, mana qaranglar, nimasi bor? Ochilmagan yangi. Tak, sharikovый dezodorantimiz. Tak, endi vitaminlarimiz. Bolalar uchun magniy plus vitamin B6 bor. Vishnya ta'mlik 100 milligram 3+. Bolalar 3 yoshdan iste'mol qilsa bo'ladi. Vitamin D3 10 milligram yog'li раствор 0+, 0 yoshdan ishlatsa bo'ladi. Quyosh yetishmovchiligida bolaga quyosh yetishmasa ham omega 3 glitserinlik 3+ 90 ta kapsula bo'ladi. Mana bolalarga. Tak, omega активная добавка к пище, ovqatga qo'shimcha 90 ta kapsula. 3 ta kapsula bitta porsiya deyapti. Tak, endi qolgan narsamiz prokladkalarimiz qolibdi. Bu kundalik, ежедневный prokladka. Anionovый chipi bor ichida. Hidlar ketkazib beradi. Выделениyalar oldini oladi. Keyin shamollashlar oldini oladi, выделениyalarni kamaytiradi. Hidlar yo'q qiladi, shamollashlar, bakteriyalari o'ldirib beradi. Bu nima? Дневной, kunduzgi prokladkalar, bu ежедневный. Tak, mana bunga qo'yaylik. Bunaqasiga. Tak, mana prokladkalarimiz bu. Tak, kremimiz tushib ketdi. Tak, и oxirgi narsamiz shekilli. Boshqa hech nimamiz qolmadi. Tak, mana bu pudra. Juda ham chiroyli ekan. Tak, qarang. Ochib ko'rsataman sizlarga. Gialuronlik yangi chiqqan pomadamiz. Korobkalarini qarang chiroyliligini. Mana. Gialuron Face Power yuz uchun pudra. Mana oynachasini nimasini olib tashlaysizlar? Salxonchasi bor. Mana pudrani o'zi tagida nimachasi bor. Hoppa, oy, tushib qoldi. Mana kupkachasi bor. Quruq yuzlarga ham tushadi, yog'li yuzlarga ham tushadi. Teringizga moslashib ketadi. Rangi bitta rangda chiqarilgan. O'zi moslashib teringizga yaxshi joylab ketadi, joylashib ketadi. Zakazlarimiz shundan iborat edi. Zakazlaring bo'lsa qizlar yozinglar. Mana shuncha zakazlar kelgan.